Qo'chqor ishqibozlari uchun qo'chqorni zo'ridan topib qo'ydim akalar sizlar uchun. Akajon, nechi pul so'rayapsizlar? 12 aytyapti mana egasi. Bundan 2 million kami bor deyapti. Buni Jupiga bunisini. Bitta o'zini. Bitta o'zini 12 million kami bor deyishyapti. Bunisigachi aka? 10 million kami. 10 million so'm kami bor deyishyapti. Bozor nechi pul qildi? Hozir 8 dan o'tib qoldi. Ikkovi ham 8 dan jichcha o'tib qolibdi. Aka, yoshlari necha yosh buni? Bu 6 kurak, 4 kurak. Bunisi 6 kurak ekan, nargisi 4 kurak ekan. Akalar omon qo'chqordik. Dahshatidan. Aka, bularga telefon raqam berasizmi? Aytavering. Mana shunisiga ayting. 99. 99lik 970 970 83 13. 83 13. Onasi ham bor sotmoqchi. Buni onasi ham bor ekan, aloqaga chiqaveramiz. Telefonlashib, talashib tortishib olinaveradi akalar. Yo'lida qilib beraman deyapti. Shu nomerga nargisiga ham telefon qilsa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laverar ekan. Ana shu bitta nomerga ikkovi uchun, jupi uchun telefon qilaverasizlar akalar. Aka, hammasi savdo bo'lyaptimi? Nech pul? 4 million 300 mingdan tepasi 300 ming bo'lyapti. 4 million 300 mingdan donasi savdo bo'lyapti. Soni nechta aka? 14 ta ekan. Bir joyga 14 tasini savdo qilishyapti. Aka, qo'chqormi? Qo'chqor aka 14 olgan. 14 bosh bo'lsa hammasi qo'chqor ekan. Bahriddin o'z. Baraka topadigan qo'ylar hammasi ham. 50 ga 50. Bering. Nomiga yem solib, puliga olib hisobini olib qo'yapman. Akalar. Bahriddin o'z. Qo'chqor zo'ridan sizlar uchun. Bor bunaqa qo'ylar aka. Bunaqa qo'ylardan ko'p deyapti akamiz. Aka, qo'chqorga necha pul so'rayapsiz bitta o'ziga? 77 qildi. 7 million 700 ming so'm bozor savdo qilib turibdi. Bermayapsiz-a? Yoshlari necha yosh aka? Endi ikkinchi ishda. Endi ikkinchi ishni buzibdi. Urug'likka zo'r narsa ekanda aka. Urug'likka rasada. Aka, telefon raqam berasizmi bunga? Yaxshi. Xohlasa aka, beraveramiz aka. Aytavering. 95 95lik 129 63 93 63. 93 63. Aka, bu qo'chqorlardan ko'p dedingiz-a? Aloqaga chiqishaversin aka. Top beraverasiz. Akalar bundan zo'ridan top beraman deyishyapti. Bosaveradigan joylari. Bosamiz aka. Kiloga ham gaplashaveramiz deyapti, tuyoqqa ham gaplashaveramiz deyapti. Akalar, mana shu hozir baraka bo'ldi. Barakasini videoga olgani ulgurmay qoldimda. 7 million 200 ming so'mga baraka bo'ldi. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Akalarimiz oldi. Akajon barakasini bersin. Aka, qo'chqorga necha pul so'rayapsiz? 10 million so'rayapsiz. 10 million so'm narx so'rab turishibdi. Bozor necha pul qildi? 8 million 500 ming so'm. Ko'rsatavering aka. Mana akalar. Bahriddin o'zi aka. Aka, telefon raqam berasizmi? Yozsin, sotilib ketmasa. Bo'ldi, aytavering bo'lsa aka, buni ishqibozlari borda aka, uzun zo'r narsa ekan. Urug'likka aka. 99lik. 99lik 320 19 94. Akalar, Arashan degan zotidan so'raganlar uchun. Qo'chqorni qaranglar. Aka, qo'chqorga necha pul so'rayapsiz? 10,5. 10 million 500 ming so'm egalari so'rab turishdi. Bozor necha pul qildi? Necha pul axir aka? Endi har xil qilishyapti ekan. Aka, yoshlari necha yosh aka? Yoshi 4 yoshdan o'tgan deyishyapti. Aka, telefon raqam berasizmi? Sotib yuborasizmi? Bozoringizni bersin aka. Haqini sotib foydalanmaydi. Aka, necha pul bo'lyapti? 7 million 600 ming so'm savdosi bo'lib turibdi. Aslida tushib boring. Aka, bering, berib yuboring. Maza qiling, maza qiling. Buni baqalar ekan, anamni tushing. Nurbatda qoladi. Olyapsizmi? Olyapman. Bering aka. To'smay turing, mana unga videoga tushyapti. Bir-birini, yo'q, qaraganda ham ko'radigan. Soat yurib keldim yoningizga, mana bir so'm qo'shgani yo'q, mana shu 7 million 600 7 million bering. Aka, bozoringiz kelganda berib yuboring. Bilay, bozorga kelganda. Sizga odamga Bo. Odami shu, 7 million, 8 million. Internetni ko'rganlar ham biladi. Qrim gallarga chiqib ketdi. Qrim gal. 7 million. Arzon bo'ptimi? Akalar, endi ishni bitkazinglar endi. Amin, amin junini kichkina olib qoladi. Junini olsangiz kichkina olib qoladi. Kichkina olib qolasiz, soqolni olib qolasiz. 7,5 ham olmayman, qaysini beraman. Hali oling siz boru. To'g'ri qildi. Ey, olmayman ikkalovi. 7,5 bersin. Hozir qiziganda yo'q. Qiziganda sotib. Aka, bozoringiz kelganda berib yuboring nomi. Bosing qizig'ida, keyin ushlamaydi. Qulog'ida ushlamaydi. Bo'ldi. Bo'ldi. Aka, o'ylanmay beravering, zo'r bo'pti. Ha, sotib qo'ygan, 2 soat bo'ldi kirgan. 10 ta qo'y sotishdi. Bo'ldi, xatolik qilmang. Toshlayman, ey, menga qimmat bo'lib ketyapti. Sizga 7 million 600 ming so'm. Sizga arzon, menga 7 millionga arzon. Sizga 7 million 600 ga arzon, menga 7 million, menga qimmat bo'ldi. Necha pul qilishdi aka? 7 million 600 ga oyoq qo'yar. Mana barakasi ham bo'ldi. Oxir oqibat barakasi ham bo'ldi. Olganga sotganga Alloh baraka bersin akalar. Ishlamayotganlar bo'lsa, bu pul chiqarayotganda ham olib qo'ying. Naqdga. Anaqa ham deyishyapti. Bir oy bo'ldi, barakaga tushgan ekan endi. Ham o'zi ertalab so'rab ketuvdi. Yaxshi pul endi. Akalar barakasini bersin. Akangizga suyki. Akalar. Bozor to'lib ketibdi-yu, katta narsaga. Kelaverasizlar. Xudo xolasa baraka topadigan qo'chqorlarni olib ketaverasizlar. Akajon, qo'chqorga necha pul so'rayapsiz? 20 million deyapti. 20 million so'm, a? Akalar 20 million so'm so'rab turishibdi. Bozor necha pul qildi aka? 11 million so'm bozor savdo qilib turibdi. Aka, yoshlari necha yosh? 5 yosh. 5 yashar ekan. Telefon raqam berasizmi aka? Bittada. Beravering aka, olib ketishaveradi, qiziqadigan odam. 91. 91lik 061 18 20. 061 18 20. Akalar, telefon qilaverasizlar, zo'r narsa olma. Olib uni boqib tomosha qiladiganlardan-da. Bir qadam qo'ysam, undan kattasi, undan zo'ri chiqyapti-yu, akalar. Qaranglar. Hali 100 kilodan, 150 kilodan tepada bo'lsin deb so'raganlar uchun. Mana aka qo'chqorlarni zo'ri. Aka, qo'chqorlarga nechini so'raysiz? Sep. Qo'chqorlarga nechini so'raysiz? Sotildimi? Nech pulga? 87 mingdan taroziga. 87 mingdan taroziga sotilibdi. Sizlar uchun hozir eng zo'rini topib beraman akalar. Aka barakasini bersin. Akalar, uchovi 377 kilo chiqibdi. 87 mingdan baraka bo'ldi dedimi? 87 mingdan kiloga baraka bo'ldi. Ozgina kech qolganda. Bo'lmasam sizlar uchun zo'ridan topib qo'ydim. 225 million bor beradi. Tutamiz-ku. Yo'q. 225 million so'm pul uka, xursandchilik bilan. Bering 19 tasi. Yo'q, Azizbek, menga qarang, qizingiz molingiz bor-u. 12 dan bo'lgan chog'ida ham bor, mehmon. Xursandmisiz? Quloq soling, aka, bitta gap. Baraka deng aka, tamom. 225 million bor baraka. Ey baraka deng. Bahodir aka, ana shu 3 millioniga qaramang, mana shu akaga bering. Yo'l kiradi aka. Xudo bersin barakasini. Ko'tini yengil qilib oling. Men o'zimga bo'lsa, men Asakaga yetalab ketaman-da, safarga ketib qo'ylaringiz. Hamma marta hozir tomoshabin. Hamma tomoshabin. Voy, beringlar, voy akalar, voy. Aka bering o'sha pulni. Azizbek, o mehmonlarim meni keyin Xudo xohlasa pastga olib qolaman. Aka, madimi? Aka bering aka. Ha, bitta gap, meni yo'l kiraman to'g'rida, bir narsani Ikkita qo'ya olmayapmiz. Bitta bitta gap. Bu qo'yni misolda bugun ertaga ana bozordan, mana bozordan topadigan qo'y emas. Azizbek aka, pulingiz ham, pul ham aka kam bo'lmayapti. Azizbek aka, pul ham kam Lekin bo'lmayapti. bor narsani aytyapman. Mana 4,5 milliondan ham qo'ya oldim. O'zim ko'rsatyapman. Qo'y arzon emas, qimmat. Lekin puliga arziydigan Aka bitta gapda 3 million endi ko'rgancha 12 milliondan deng, bo'lmasa ketamiz bo'ldi. Deb o'zbek tiliga qarab. 12 milliondan gap oling aka, bersa berdi. Unaqa demaydi aka. Dehqon tomon ham bo'laylik-chi. 12 milliondan. Aka, sizga gapiring, 12 milliondan. Gapni oling. Bo'ldi, Azizbek aka. Bitta gapiring. Bilgani uchun qo'yilgan Hoji aka, insonni gapini oling. 12 milliondan baraka. Bering endi. Quloq soling. Hoji aka, pastgandi men bo'ldi. YouTube'ga chiqamizmi? Yo'l kirasi 12 dan tushib qoladi. Azizbek, nima deyman endi? Zo'r pul o'g'li ko'p. Hamma xalqqa ma'qul bo'lib turibdi. Aka, men o 4,5ga kelib so'ragan. 4,5ga kelib so'raganda hozir ham aytyapman. 12 million bo'lsa, Qodir aka o'ziga. Lekin men 13 millionni pastda bo'lmaydi deganman, o'zini yonida 12 boshlab so'ragan. Azizbek 12 dan. Yo'q, bir so'm qo'shmaydi. Bir so'm qo'shmaydi 12. Yo'q, chekkacha olib keldingiz, qarang. Odamni yetaladi. Azizbek aka bozor cheganda bering aka. 12dan beradi. Tog'a bitta gapiring. Bo'ldi Bahodir aka, 12danga bo'ldi. Yo'q, men qarang. Ha, sotdim. 28. Azizbek, Azizbek. Bozoringizdachi? 100 ming, 200 ming rol o'ynamayapti uka. Mo qarang, 12 ni tepasi dedingiz. 12 danga uka 28. Xursandmisiz? Yo, mardga mardni ishini qiling uka. 12 da. Qiling, qarang, bu gapiring, qarang. 12 ga 12 dan dedi. Asror ertamanda aytganman 12 million. Yo'q, bu Azizbek xursand bo'ling. Hammasini bitta bo'shayapsiz aka, hammasini bitta olyapsiz. Bu akasini gapi. Bo'shayapsiz, jon aka. Haqni gapini oldi, sizdan bitta oling. Akamga xudo to'ldirsin. Aka, bir Azizbek aka, quloq soling. Bo'lsang barakani. Quloq soling, bir quloq soling. Bir aka, 20 million ham qo'shib bilaman. Qo'shib bilaman, lekin nomardlik savdo bo'lmadi. Shuncha odam men birontasi tanimayman. Bir og'iz gaplar aka, gap 500 ming emas, bir og'iz Gapini oldi. Yo'q demadi. Quloq soling. Yetgani uchun, Aka. ayolni uchun aytyapti-da. Aka, yo'lga 4 millionga qaramen deyapti. Aka, o'sha uchun aka qaramasdan o'sha aka Qo'shib bering. Azizbek, bu osh yegan qo'lingizni ushlab uka. Baraka qilamiz deb 12 ni tepasi dedingiz uka. Bitta ikkita bo'lganda berilaverardi uka. Aka, gapim bor. 12 ga beringman deb Bermayman dedingiz. Endi men aytdim 20 ta qo'y olyapti uka. Ya una desangiz endi uyat uka. Una demang. 6 million qo'shdik, jon aka, bir og'iz gap. Qo'shib bering, baraka bir og'iz. Aka 500 ming qo'shib berasiz, bo'ldi, boshqa gap so'z yo'q. 500 ming qo'shing, Bahodir aka ish bitdi. Bo'ldi, qo'shib bering, sotdim aka. Bor aka 500 ming. Berildi. 500 ming mana, belamiz o'pmasin. Aka, bitta gap. Yomon narx bo'lmadi Azizbekka. Aka, yaxshi. Ko'ngildan bir narsa qo'shib beraman. 500 ming ham emas, falon bir narsa qo'shib beraman. Rozimisiz? Xursandmiz shunga. Man O'zingiz bilan qo'shib bering. Tamom. 12 million tepasiga qo'shib berasiz. Bo'ldi, oling mana. Bor mana aka. Aka qatga sotildi. Buxoroga. O'n 12 million ustiga 100 ming qo'shib. Soliq ekan hammasi. Hammasi soliq ekan. 12 milliondan barakasi bo'ldi. 19 bosh. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Buxoroga ketdi. 19 bosh soliq qo'ylarimiz. Akalar bir dona like bosib bizni kuzatishda davom etinglar. Faqat eng zo'rlari bizda.